Dəmə alıyor silah qayın, bir-iki dəyə, çət çoğab. Xeyr. Assalamu aleyküm, səncə bir üç günə xoğumatlı obunəçiləri. Bugün xəbdənin Pəşənbə günü 14-cü sentyabr 2023-cü il. Biz Farğana vilayəti, Buvayda tumanı, Yəngi Qurğun şəhərçəsi, Çombaş Qonqurat məhəlləsindəmiz, xoğumatlı obunəçilər. Səncə bir gən firməsizgə, ötkün səpərdəki sementlərimizi davamları yetib geldi. Telegram kanalımızı gən bükülə qoyganmız. Mollarda çürüş yaranlarını Hürmetli obunəçilər, qoğan yetib geldi. Abzonu qıbıramız. Nömrlər ekranda bulardı. Alaqa açıq olasılar. Qoyuladigan nömrlərdə WhatsApp, Telegram, hamma-hamasidan bor. Alaqa açıq olasılar. Jonvollar qaraylar. Bunun qarayın. Toza. Nə deydi? Semental. Bu qolar. Krasnoyardan mı? Uşaqdan keldi. Adaşmasam. Yür. Bunun qarayın. Vay bechoralar, bechoralar. Endi-endi yemini ozgina-ozgina yeb, suvini içib boshlashdi. Tozalikni qarang ularni. Mashalloh. Yuki. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Sanzar xon. O'z yaxshimi? Kayfiyatlar yaxshimi? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Qalaysizlar aka? Zo'r, alhamdulillah. Alloh. Davomlarni olib keldingiz. Ha, bu qolarni davomi, bilasiz, ishlarimiz Allohga shukr davomiy bo'ladi. Bundan buyog'ida ham Alloh nasib qilsa. Iloyim. Bu qol yetib keldi, endi sal supun ichib o'zi kelib turibdi-da. Bitta tiniq ham qolar. Xudo xolisa hammasi tanijoni sog'. Hammasi go'zal. Hammasi go'zal. Chempion buqalar toza, simental, Greyford, Angus. Mana qarang. Bular qulog'ida birkasi bor-ku, ko'k birkada. Mana men sotchi mashinada. Ha, ish tomonini ko'rsangiz, tug'ilgan sanasi, hammasi mana. Mana buni qarang. Nechchi 13 to'xtab turdi. 12-oy 22-yil. Demak, dekabrda 13-chi kun tug'ilgan ekan mashina yo'qchi. Buni qarang. Kirishdi qarang hozir endi buni. Mashalloh. O'ta zo'r-ku. Bu qolar qarang, mazza-yu ular. Tomosha qilib mazza qilasan-ey. Bular quloqda o'tgan safargiga o'xshab. Quloqda nomerlargacha bor ekan anaqasi. Tug'ilgan sanasi. Davomida sanjo ham bular tug'ilgan yili, kuni, sanasi hammasi bor ekan bular. Bor. Buni qarang, jonivorlar. 5 bosh o'tgan paridan qolgan Angusimiz bilan Griffordchamiz bor. 5 bosh-a? Ha, 23 bosh sementalimiz yetib keldi. 23 bosh-a? Bularni chaladagi mis bu poyon, shundan keyin yetib kelgan bu qolam. Tushunarli. Orada ozgina pauza qildim. Bundan mana shu bir boshni ko'rsatib qo'ying, mana shu sotilgan quvoga. Mana bu-ya? Bo'ldi. Shu bir boshimiz quvoga sotilgan. Bu baraka bo'lgan quvoga. Baraka bo'lgan. Bu o'tgan safargidanmi? O'sha oldingi partiyadan, shu 3 boshli oldingi partiyada sotilgan, hali puli naqd emas, pulini berib olib ketadi. Zaklat berib qo'ygan. Ha, zaklat berib qo'ygan. Juda yaxshi. Ko'proq bu safar oq ko'pradan ko'p kelibdi. Qaytaring. Ha, shunaqa. Yugurishni qarang, o'ynoqlar. Sanjirbek bular necha kilodan endi? Jo'ylar. 350 kilodan shu 500 kilogacha patologiya. Narxi endi Greyford, Angus, simentallar aralashiga 13 dan 22 gacha. 13 milliondan 22 milliongacha. 22 milliongacha kami bor. Sementallar o'zini terib olaman desangiz. O'zini bitta joyga bo'ladigan bo'lsa 19 dan tushaveradi. Agar yo'q, katta kichik aralasha olmasa mana. Sanjarxon 18 milliondan. Mana ko'rinyapti. 18 19 22 milliongacha. 22 million. Dastavkalari mutlaqo tekin. Dagovor qilib kelishib berilaveradi. O'zbekiston bo'ylab O'zbekiston bo'ylab dastavkalarni qilib berasa? Albatta, 100% xudo xolosi yo'ldan qilib. Chiroyli qilib. Avval beriladi-da? Albatta, bizdagi yangilik hammasi ijobiy bo'ladi. Ha? Bo'ldi. Griffordchalarni ko'rsatib qo'ying. Griffordlar bular, o'tgan safargilar. Shohli variantlarda. Qobiljon sekin bu yoqqa qarab haydaysa bitta-bitta. Qobilhoji haydang. Yur. Yaxshi. Mana yurishni qarang ularni. Moling bo'lsa-da. Aşınaka rengden bursa, simental bursa. Bakıp gülsün. Mazda da, arkasını kalayım ulan. Koç geldi yine. O. Boylarını hem ayı tüketin, en küçük nesi 1.30-1.35. Boyları mı? He. Kottası 1.50 geçen. Griffordçada 1.15'ten. Simentaller hamasını olsa otpat koyup koyup koşup vermesi lan bonus ki. Greyford'dan bir de koşu veriyor ama. Greyford'dan da mol koşu veriyorlar da. Haydi. 20 adet simental alırken bir de Greyford bonus.
20'de bitti. Bitti o gün gitti. Geri yukarı bonus. O zaman bonuslar bizden o gün işler o Sancarhan. Sebabını ben keçeyi partiden gördünüz o. Ha. Avluk yollardı. 40'da o gün gitti bonus bir o dizi. 40'da gebere geldik bitti bonus bir o. 40 bitti o gitti. Vay aman bunlar kudini çıkarayım. Bunlar değil canım onlardı. Tonu öte toza mı geliyor bunlar da? Bunlar da şu filmin noy toza simentallar. Krasnodar'dan geliyor. Krasnodar'dan ha? Tanı canı sağ. Bunlar çempiyon. Bu kadar da halası bereke topadı o adam. Bunlar da bu nasıllar iki pizdi böldüm. Bu mallarda yüklenirken payette yoğudan Gülşen Ake videosunu taşıp edin bence. Telegram kanalımı koyuyorum ben. Koyuyorum bu sayılara gel. Kurganla bo'lsa kommentda yozib qo'ying. Haqiqatan ko'rganim juda katta firmadan syomka qilib, ajratib, videosini tashlab bergan. Telegram kanalimga yuklab qo'ygan, mana shu mollar kelyapti deb ancha rasa odam kutdi o'shanda. Albatta. Ehey, qancha odam oyog'i yerga tegmay ketdi, ular bilan ko'rdingiz-ku. Qancha odam talavoddi, qancha odam telefon qilib, keldimi, keldimi, keldimi deb. Mana davomlardan dog'lisi yetib kelibdi. Endi shoshilish kerak bu mollarga. Soni cheklangan. Soni cheklangan, ha? Soni cheklangan. Online savda ham qilaveramiz. Masalan, mollar ma'qul kelsa, mana o'zi pastis sredni bir xil 18 da 22 gacha. Sredni 20 million to'g'ri keladi. 20 boshlik, masal. 10 ta bitta joyga bo'lsa, 20 milliondan chiqib yuboraveradi. Kartaga zaklar tashib bersa, dastavka ham chiqib yuboraveramiz. Dastavka yaxshi chiqib berasiz. Qobuljon aka, haydab chiqing. Quyoshda yaxshi ko'rinadigan. 430 440 lar aylangan. 430 440? Ha. Yur ko'tarasiga. Ötürasiga. Mana saraylari. Mana maydalari. Yur. Mana qarang, go'zalligi. Bizdan charchog'i chiqib qolsa. Ranglarini. Husturi yo'q birontasini. Oyog'ida yo ko'zida yo bir boshqa. Hamma tomoni sog'lom-a? Hamma o'z joyida. Xudo xolasa. Bu qalani qarang, sanjo. Va, yurishni qarang bular. Mana sal oyog'i oqsonga o'xshaganlar, bular sal charchog'iniki. Charchog'diki bular-a? Qobuljon haydi ana shuni. Yurishni qarayman. Mashalloh. Hurmatli obunachilar, mazza qilib bu mollarni-chi boqa degan variantda qarang. Tonna bo'ladi-da bular. Xudo xolosa oyoq qo'l uzunligini qarang. Dekabrda tug'ilgan buzuvchan ahvolini qarang bular. Shunaqa ham katta bo'ladimi? Dekabrda. Yili nechchi desa 22 deb qo'yamiz-da. Ha? Yili nechchi desa 22 deb kraskasi desa toza deydilar ekan. Radnoy kraskada. Radnoy. Radnoy. Mana bu 11-chi kun tug'ilgan ekan. Hurmatli olmasa 12-chi dekabrda 12-chi kuni tug'ilgan. Birkilar mana bor. Shu farqi kunidagi xolos shekilla, ko'p shunaqa. Oyiga ham kam kuniga. Faqat kunini ko'rib. Uning oldingi partiyasida Sanjarxon hali 16 dan chiqazganimiz bundan kichiroq edi. Ular 23 edi. 23 mi? 23, fevral, mart, aprelgi bu qachalarda. Ha. Vay jon ola, sen kichi. To'xtab tur. Sanjar bu qalarni ko'rsatmaysiz. Syomkada xona tushib qoladi. Mana u. Qani, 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 qani. Mana qulog'ini ko'ryapsizmi? Bu 28-chi kun tug'ilgan ekan. Buni oyini ham ko'ring. Ha? Oyini. Oyini o'sha 28-chi dekabrda-da. Qoyli. Hali 1 yil bo'lmaganda, 9 oylikda, 1 yosh, 9 oylik. Endi hali hisobini chiqarmaganlarga hisobini chiqarib olish uchun Sanjarxon. Aha. 1 yillik buzoq hisobida ko'rsin. Ha. 1 yillik hisobda shuna 400 kilo bo'lgandan keyin yana 1 yil boqsangiz, значит 1 tonnadan ziyod bo'ladi-da. Xudo xolasa. Xudo xolasa. Kelib bemalol quloqda nomerlarni ko'rib olaverasizlar bu yerda. Mana sariq birka u chegarada taqilgan, ko'k birka o'ziniki. Radnoy. Radnoy. Mana qarayman. Soyaga haydang hoji. Mashalloh. Hoji kim ekan? Mashalloh. Hammamizga nasib qilsin. Hurmatli obunachilar. Kelaverasizlar, nasib bo'lsa. Angus nechi pulga berib olasiz mana uni? Angusni. Telefonga ketdimi? Berib oling. Angus kelganda gaplashaveramiz. Hurmatli obunachilar, hammamiz so'rovimizga Alloh baraka bersin. Hammamizga mana shunaqa qo'llardan olib nasib buqa boqish nasib qilsin. Mana shunaqa katta firma qilaylik loyim. Bizga ham nasib qilsin. Orasiga aytlarga-chi. Qaranglar, hurmatli obunachilar, bitta sayt ekan. Tolni ekib qo'yib, bitta suv bo'ladi. Bu yerda tollar, ichiga gullar ekib qo'ysangiz, ha. Vah, endi kimnidir qaysidir gul yoqdi, bilmayman.
Soş menga atirgul yoqadi, sarig'i, qizili, shunaqalar ekib qo'ysangiz, maktab mol bari o'ta olmaydi. Rayhonlar ekib qo'ysangiz, rayhonlar hidi tarqab tursa, o, to'lla salqini, ana shunaqa firmalar qildi va nima deydilar, hurmatli odamlar? Yo xolos, ha, Qobuljon? Albatta. Maytlarga deyman. Gullar deki, rayhonlar ekib qo'ysa. Ha, xolosa harakatdamiz aka, biz ham shuni. Shunga harakat, ha? To'lla ko'kargan mana. Ana shunaqa hammamizga shunaqa firmalar qo'yish nasib qilsin. Loyam, mana shunaqa nomuslardan kamida 100ta 100ta bitta mana shu qo'lani o'zi 100ta 100ta boqaylik. Loyam. Yaxshi niyat qilsak, hammasiga erishamiz. Faqat niyatni to'g'ri qilish kerak, yaxshi qilsak bo'ldi. Xolosa. Shu hurmatli odamlar, hammam shodvomizga Allohim baraka bersin. Hammamizga ham shunaqa qo'llardan boqish nasib qilsin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Yaxshi kunda ko'rishaylik. Rahmat hammaga.